Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Rahmat bizning faoliyatimizga qiziqish bildirib, bizga murojaat qilganingiz uchun. Ko'pincha bizga birinchi marta murojaat qilayotganda, siz faoliyatingiz nima, biz vazifamiz nimadan iborat, qanaqa qilib bu sohada pul topamiz degan savollar bilan har xil savollar bilan murojaat qilasiz. Shuning uchun men mana shu hamma savollarga bitta qilib javob bermoqchiman bu shubha videoda. Xo'p, bizning faoliyat ko'chmas mulk sohasi bo'yicha brokerlikdan iborat. Brokerning vazifasi nima? Yangi qurilayotgan yoki ikkilamchi uylarni yoki ijaradagi uylarni ijaraga berish, oldi sotish bilan shug'ullanadi. Ya'ni broker vazifasi yo uyini egasi yoki yangi sotib olayotgan bo'lajak owner deydi, ya'ni bo'lajak xaridorni vakili bu broker deyiladi. Brokerning vazifasi mijozlarni jalb qilish yoki uylarni sotish, hujjatlarini tayyorlash, shunga o'xshagan hamma ishlarni bajaradigan xodimlar va brokerlar Dubay shahrida eng haligi yuqori daromad topayotgan kasblardan biri hisoblanadi va bularning faoliyati hukumat tomonidan xavfsiz nazorat qilinadi va qo'llab-quvvatlanadi. Ularni himoya qilinadi, huquqiy himoya qilinadi. Ya'ni brokerlar bemalol bu yerda daromad topishlari mumkin. Bu yerda haligi quruvchi kompaniyalar tomonidan pulni bermaslik, unaqa narsalar umuman yo'q bu yerda. Har tomonlama brokerlar faoliyati mustahkam har bir qadami belgilab qo'yilgan. Endi biz siz bilan biz bu yerda qanaqa qilib pul topamiz? Avval brokerlik sohasiga kirib kelishdan oldin o'zini o'rganadigan bir qancha bilimlari bor, o'zini qo'llanmalari bor, kitoblari bor va eng asosiysi rus tili va ingliz tilini og'zaki nutqini hech bo'lmasa o'rganishingiz kerak bo'ladi. Assalomu alaykum, mijozlarning ehtiyojlarini o'rganish, hisob-kitob, shunga o'xshagan narsalarni o'rganishingiz kerak bo'ladi. Albatta, odam qilgan ishni odam qiladi. Ingliz tilini bilmasdan turib ham Dubayga kelib turib, 3 oy o'zini ustida qattiq ishlab turib, har kuni 2 soat, 3 soat til o'rganishga vaqt sarflab, 3 oyda ingliz tilida bemalol gapiradigan yoshlar ham ko'p. Lekin bu gapim bilan ko'pchilik dangasa bo'lib qoladi-da, O'zbekistonda ingliz tilini o'rganmasdan Dubayga boraman, Dubayda keyin ingliz tilini o'rganaman degan fikrimga ham kelishi mumkin. Dubayda yashash o'ziga yarasha xarajatlari bor. Har bir kun, har bir hafta, har bir oy o'ziga yarasha juda katta xarajat bor. Shuning uchun baholi qudrat Dubayga yetib kelmasdan turib, hali O'zbekistondaligingizda paytida tilni o'rgansangiz sizga arzon tushadi. Qolgan hamma masalalarni biz sizga o'rgatishimiz mumkin. Ko'chmas mulk sohasida kompaniya, brokerlik kompaniyaga ishga joylashish, intervyularga tayyorlash, CV'larni yozib berish, hamma noldan boshlab hamma biz o'zimiz o'rgatamiz. Lekin biz tilni o'rgatmaymiz. To'g'ri, misol ingliz tilida, rus tilida bir qancha ko'chmas mulk sohasi bo'yicha terminlarni o'rgatishimiz mumkin, bir qancha suhbatlashish, texnikalarni o'rgatishimiz mumkin. Lekin baribir ozmi, ko'pmi sizdan nima deydi, og'zaki nutq shakllangan bo'lishi kerak bo'ladi. Endi qanaqa qilib bu sohada daromad topasiz? Siz broker sifatida ishga joylashganingizdan keyin kompaniya sizga 2 yillik viza, residence viza qilib beradi, ID karta qilib beradi, hujjatlar bilan ta'minlaydi. Brokerlik faoliyat bilan shug'ullanish uchun qonuniy sizga litsenziyalar olib beradi. Hamma xarajatingizni ko'taradi, hujjatlaringizni hal qilib beradi. Brokerlik kompaniyasi sizga internet beradi, telefon beradi, SIM karta beradi, dunyo bo'yicha xohlagan mamlakatga telefon qilish uchun sizga imkoniyatlarni yaratib beradi. Chiroyli kofe, choy, pechenye, mechenye hamma yo'l bilan ta'minlaydi kompaniya. Sizni qo'llab-quvvatlaydi, dars beradi, har hafta dars treninglar o'tadi, ishga akademiyasi bor. Brokerlarni qo'llab-quvvatlash uchun, brokerlar yaxshi maza qilib ishlash uchun nimaga sharoit bo'lsa, hamma narsani qilib beradi brokerlik kompaniya. Evaziga hatto mijozlarni ham jalb qilib beradi. Sotiladigan uylar ro'yxatini topishga ham o'zi yordam beradi. Database deydi, ya'ni uylarni sohiblarini telefon raqamlarini beradi. Evaziga siz sotuvni amalga oshirganingizdan keyin daromad 50-50 bo'ladi. Ayrim tashkilotlarda bor, agar siz yaxshi daromad qiladigan bo'lsangiz, kompaniya ozroq oladi, sizning ulushingizni ko'paytirib beradi. Shunaqa imkoniyat ham bor. Endi brokerlar o'rtacha qancha daromad topadi degan savolga javob beraman. Brokerlar o'rtacha agar ikkilamchi uy savdosidan shug'ullanadigan bo'lsa, sotilayotgan uyni 2% ni broker oladi. Agar ijaraga bersangiz, qanaqadir uy, villa yoki townhouse bo'lishi mumkin, apartment bo'lishi mumkin, 5% ijara summasini, 1 yillik ijara summasini 5% ni olasiz. Agar off plan savdo bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz, off plan nima degani eslatib o'taman. Qurilish jarayoni boshlangan, hali bitmagan yoki kelajakda qurilishi rejalashtirilayotgan uylarni savdosi bilan shug'ullanish bu off plan biznes deyiladi. Aynan shu off plan biznes bo'yicha siz sotiladigan uyni umumiy 5%dan 10%gacha bo'lgan daromadni broker olishi mumkin bo'ladi. Nima uchun off planda daromad foizi kattaroq? Chunki off plan hali qurilmagan uyni sotish oddiy qumda hali kelajakda qurilishi rejalashtirilayotgan uyni sotish
juda katta sizdan qobiliyat, iste'dod talab qiladi. Aynan shuning uchun offlanda daromadan qopda bo'ladi. O'rtacha eng tez qadavoy uylar aytaylik 500 ming dollar deb oladigan bo'lsak, 500 ming dollarni 5% aytaylik, ya'ni 25 ming dollar deb olamiz. 25 ming dollarni 50% kompaniyaga ketadi, 12,5 ming dollar. 12,5 ming dollar sizning cho'ntagingizga keladigan daromad hisoblanadi. Mana o'rtacha oddiy holatda hisoblab shunaqa bo'ladi. Endi ayrim holatlarda ko'proq olishi mumkin. Bitta sdelkadan, bitta uy savdosidan kerak bo'lsa 100 ming dollar, 200 ming dollar pul topgan odamlar ham bor. Ibrasan topishyapti hozir ham. Eng minimum bitta uy sotsangiz, eng minimum oldim deganda, endi o'zbekchasiga gapirganda, o'zbekcha usulda gapirganda 50 million, 60 million, 70 million pul topsa bo'ladi. Bu savdodan. Va bitta savdoda, bitta sotuvni amalga oshirib, oxirgi 1 yil ichida qilgan hamma xarajatingiz qoplab ketadi. Dubayga kelib, bu yerda bilim oldingiz, Dubayga kelmasdan oldin bilim oldingiz, hamma xarajatlar qildingiz, yo'l kira, bilet, oziq-ovqat, yashash uchun xarajatlar, hamma xarajatlarni bitta sotuv bilan qoplab ketasiz. Shuning uchun siz qancha vaqt sarflasangiz, qancha pul sarflasangiz bu sohaga kirib kelish uchun arziydi. Sarflagan pullaringiz, sarflagan vaqtingiz bitta sotuv bilan hammasini oqlab ketadi. Shuning uchun lekin uyni sotish oson emas. To bitta uyni sotguncha hammada har xil vaqt ketadi. Ko'pchilik so'raydi, qancha vaqt ketadi daromadga kirish uchun deydi. Hammada har xil. Shaxsan men o'zim ikkinchi uy savdosiga o'tgandan keyin 1 oyda daromadga kirdim. Bugun ikkinchi uy savdosini o'rganishni boshladim, oktyabr boshida. 31-oktyabrda bitta sotuvni yakunladik. Va yaxshigina summa bo'ldi. Juda katta Burj Khalifa'ning tagidagi Adres Residence Dubai Opera degan binodan 2 xonali uy sotdim. Normal summa 80 million dollar turadi. Summasi ham normal pul o'zlasi bo'lsa bo'ladi. Shuning uchun 3 oydan 6 oygacha siz strahovkasi bilan kelishingiz kerak. Birdaniga daromadga kirmaysiz. Bu narsani oldindan ruhan tayyor bo'ling. Daromad 1 oy bo'ldi, 2 oy bo'ldi, 3 oy bo'ldi daromadga kirmayapman deb taslim bo'lib, boshqa O'zbekistonga qaytib ketayotgan yoki boshqa sohaga, restoran, mehmonxona sohasiga o'tib ketayotgan brokerlar soni ham ko'p. Bu yerda iroda mustahkam bo'lish kerak, qat'iyat bo'lish kerak, jiddiy qaror qabul qilishingiz kerak bu sohada. Men 6 oy qattiq ishlayman, o'zim ustimda ishlayman, daromad topmasam keyin boshqa sohaga o'taman deyishingiz kerak. 6 oyda lekin natija bo'lish aniq. Eng dangasa odam ham lekin 6 oy davomida muntazam belgilangan vazifalarni bajarib boradigan bo'lsa, natija olmasdan iloji yo'q, chunki bu yerda hammaning rizqi bor do'stlar. Yanada batafsil ma'lumot olish uchun yana qo'shimcha savollaringiz bo'lsa, menga yozing, men hamma savolingizga jon deb javob beraman. Maqsadimiz O'zbekistonda ingliz tilini biladigan, rus tilini biladigan, savdo ko'nikmasiga ega ko'proq pul topaman, ota-onamni hajga boraman, chiroyli yashayman, chiroyli mashina olaman, O'zbekistonda tengdoshlarim orasida boy bo'lib, yaqinlarimni pul bilan ta'minlayman, moddiy yordam beraman, xayriya ishlari bilan shug'ullanaman, mahallamni asfalt qilaman degan bir qancha orzular bor yoshlar bo'lsa, marhamat. Bu biznes aynan siz uchun. Hozircha